Bugun mening katta mo'jizam qizalog'im 3 yoshga to'ldi. Men uni og'ir dard va qiynalishlar bilan dunyoga keltirdim. Sportchining davlingdan sabab bosh ichki sistema ulangan holda og'ir dard chekib bag'rimni bosgani men uchun unutilmas daqiqam bo'lib qoldi. Qizalog'im oilamizda birinchi qiz va birinchi nabira bo'lgani uchun judayam erka va qaysar. Bugun jajji ma'ruzam uchun sovg'ali qovurdoq pishirdim. Qizimga boshim qorong'ili vaqtida rosayam tovuq yeyishim kelardi. Ko'p tovuq yeyishim shunga bunlarni qizim ham tovuq yeyishni yaxshi qiladi. Keyingi qarshilama quvonchini ko'rish uchun dadasi mulk qahramonlariga aylandi. Qizim kunduzida odam juda keladi deb rost aytdi, lekin biz kuyunadiga chiqqanimizda rosa qo'rqib yig'ladi. Men qo'shnilarni chaqirib katta sham yoqib juda paxtaligini nisholadi. Hayotimdagi eng shirin mo'jizam qizalog'im 3 yoshga muborak bo'lsin.